Salam dostlar. Menga bugün ikkita sokovizm vijimalka olib kelishdi. Egasi aytdiki, ishlamay qoldi o'zidan-o'zi dedi. Mana ikkita. Ko'rinishidan yap-yangiga o'xshab turibdi. Hozir buni ochib ko'ramiz. Qayerida defekt bor, qayeri buzilgan. Hozir mana tokka tiqib ko'ramiz. İşlemayapti. Ko'rganingizdek işlemayapti. Hozir ochib ko'ramiz. Mana ochdik. Ochish uchun mana bu joyda 4 ta samarasi bo'ladi, shurpi. Shuni yechasiz, keyin ochiladi. Mana ichini ko'rinishi. Mana bu yerda kontakt bor, mana. Включатель o'chiradigan, yoqadigan. Mana bu motorni o'zi. Keyin ko'pincha buni buziladigan joyi Mana bu yerda datchik bor mana. Termodatchik deb aytiladi. Ana shu ishdan chiqadi. Shundan keyin buziladi. Qachonki motor qizib ketsa, ana shu termodatchik qizadi, o'zi to'xtaydi. Keyin mana bu yerda ham включатель bor mana. Ana shu включатели nagruzkaga chidamay qizib erib ketadi. Hozir buni ham tekshirib ko'ramiz. Tester orqali tekshirib ko'ramiz. Mana. Testerni yoqamiz. Testerni yoqqandan keyin mana bu diod tekshiradiganga qo'yamiz funksiyasiga. Prozvonka ovoz chiqadi mana. Ko'rib turganingizdek. Telefon qo'limda bo'lgani uchun noqulay bo'lyapti. Mana shunday qilib tekshiramiz. Keyin knopkani bosish kerak bo'ladi. Knopkani bosib turib, mana bu ikkitasini tekshiramiz. Mana bunday qilib. Mana ikkita kontaktni tekshiramiz. Knopkasini bosib turib. Knopkasini bosgan paytda ovoz chiqsa, demak, kontakt qo'shyapti. Agar ovoz chiqmasa, kontakt qo'shmayapti bo'ladi. Ochib ichini tozalab ko'rish kerak yoki juda ham yaroqsiz ahvolga kelib qolgan bo'lsa, yangi kontakt qo'yish kerak. Xo'sh, mana bu yerda mana yakır. Yakırın o'zi 2 yonida, 2 yon boshida mana cho'tka bo'ladi. Mana 2 yon boshida cho'tka bo'ladi mana. Hozir buni ochib tekshirib ko'ramiz. Mana termodatchik 250 volt 5 amper 95 gradus. Motor 95 gradusdan o'tib ketsa termodatchik kuyadi. Termodatchikning kuyishining sababi bu motorni ishdan chiqishidan saqlab qoladi. Shuning uchun qo'yiladi bu. Motor kuyib qolmasligi uchun termodatchik qo'yiladi. Buni tekshirib ko'rdim. İkkita kontaktiga mana bu
Şutunu tek kezip knopkanı basıp gördüm. İndikator kurset yaptı. Demek bu sos. Yendi. Yendi galiba termotatçik tekşirip kuramız. Bana bir yerdeki fıkılçatilini ham çeçip gördüm. Körüp durganingizdek sim yaxşı ahvolda emas. Mana bittasini uzilgan ekan. Bir-biriga yopishib qolibdi. U mana. Mana bu joyga payat qilinadi. O'rtadagi kontaktga payat qilinadi, keyin mana bu knopka bosiladi mana. Keyin yana bitta kasali. Mana bu yerda kichkina kontakt bo'lish kerak. Mana bunda 3 chiqib turish kerak bo'ladi. Mana shu 3 yo'q mana, yelanib ketgan, yedirilib. Yedirilib ketgan. Shuning evaziga ishlamayapti. Egasi olib kelmayapti, ustidagi oynasi bo'ladi, oynachasi. Korpusi bo'ladi. Mana shu korpus qo'yiladi, qo'yilgan payti mana bu yerda kontakt bo'ladi, mana shu kontaktga tegiladi. Tegish kerak bo'ladi. Tegmasa ishlamaydi. Mana bunday qilib tegish kerak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, mana tushib yotibdi. Mana endi u yerga boshqa narsa izlab ko'rish kerak bo'ladi. Boshqa narsa topish kerak. Mana hozircha mana bu yerga ulab ko'rib turdim. Tekshirish sifatida tekshirib ko'rgandan keyin shu yerga payat qilaman. Payalnik orqali. Hozir bu yerda payalnigim yo'q. Hozir mana tokka tiqib ko'ramiz. Tokka tiqdik. Mana shu kontakt bosilishi kerak. Bosilgandan keyin, mana shu kontakt bosilgandan keyin mana bu fukulchatilni bosish kerak bo'ladi. Bo'lmasa ishlamaydi. Mabodo mana bu yer bor-ku mana. Bozorda yoki zapchas do'konlarida mana bu yerga bo'ladigan kontakt topilmasa bu simni olib mana bu simga ulash kerak bo'ladi. Bu как будто включатель vazifasini bajarib turibdi. Agar bunda включатель topilmasa, bozorda yoki zapchas do'konlarda topilmasa, umuman yo'q bo'lsa, mana bu simni olib, mana bu yerga ulaymiz, payat qilamiz, bu simni payat qilamiz, keyin ana shu Priyamoy bo'ladi bu. Priyamoy bo'lgandan keyin mana bu knopkani bosasiz ishlayveradi. Mana bunday qilib uladim. Hozircha shunday qilib ulab turamiz. Tokka tiqib ko'ramiz hozir mana. Tokka tiqib, kuchatilni bosib ko'ramiz. Mana ko'rganingizdek ishladi. Do'stlar, ko'rganingizdek bu kontaktni olib tashladim. Mana erib ketgan, mana qizib. Agar bu kontaktni qo'yib yuborsam, bir-biriga massa berib tok urishi mumkin, erib ketib yoki motorni kuydirishi mumkin. Ham mana
Knopkani bosgan paytda juda og'ir bosilyapti. Bunda kontakt hozir toplayvermaydi. Shuning uchun priyama qilib qo'ying. Hozir ko'rsataman. Tıkamız. Tokka tıkıp asalım. Remote'umuz tügedi burada. Etibarlarınız için rahmet.